Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi: "Ya Rasululloh, mal g'iba?" G'ibat nima ya Rasululloh? Rasul aytdilar: "Qola zikruka ahaka bima yakrah." Birodaringni u yomon ko'radigan narsa bilan zikr qilishing. Qola rajulun aroayta in kana fi akhi ma aqul. Ko'rmaysizmi, agar men aytayotgan gap, men aytayotgan sifat, narsa shu odamda bo'lsa-chi? Qol in kana fihi ma taqul laqad igtabtahu. Agar sen aytayotgan narsa u odamda bor bo'lsa, tahqiq g'iybat qilding. Va in lam yakun fihi ma taqul faqat bahatta. Agar sen aytayotgan narsa unda yo'q bo'lsa, unga bo'xton qilding. Palonchi oshnam semiz dedingiz, palonchi oshnam arvoq. O'zi shunaqa haqiqatan, lekin eshitib xap bo'ladimi? Demak, shu g'iybat bo'ladi. Bo'xton nima? Bo'xton yo'q narsani aytishlik o'sha odam haqida. Hujjat dalilsiz, asossiz bir narsani nima qilishlik? Unga nisbat qilishlik.